Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli görürmenler. Vaka ve Mülahize programımızın 69. sanını görüşünlerini karşı alımız. Ben Abdullah Yalkun. Kadirli görürmenlerimiz, hemen ma'lum bo'lgandek, yillardan buyon davom qilib kelayotgan bu programımızda her daim kun tartibidagi eng muhim masalalarni vaqti-vaqtida shu sohaning mutaxassislarini taklif qilib suhbat qilib kelyapmiz. Bugun shuning jumlasidan tunugun e'lonimiz bergandek, hammalar ma'lum bo'lgandek biz bu qonun qabul qilingan kuni biz istiqlol xabarimizdan berdik. Amerikada Uyg'ur siyosati qonuni qabul qilindi. Albatta nihoyatda muhim bir taraqqiyot Uyg'ur davosi Sharq Turkiston xalqi uchun. Şuna mushu haqda mushu ishning tabishidan boshlab hozirgacha Amerikada faoliyat qilib kelayotgan da'vogarlarimizdan biri bo'lgan, hammalar tanishib bo'lgan bir mehmon taklif qildik. U bo'lsa Uyg'ur kishilik huquq qurilishi projekti raisi hurmatli Ömer Qanat efendimni taklif qildik. Amerikadan ziyoratimizni qabul qilganligi uchun, programmamizga qatnashib berganligi uchun ko'pdan ko'p rahmat aytamiz aldidan. Avazım kilovatamda Ömer efendim. Avazınız geldi. Elbette aldı bilen programımız YouTube ve Facebook kanallarımız arkalık Naq Meydan'dan tarqıtılıvatıdı. Ekran aldı çıkıp duruyatkan numarımız şundaqla ictimai fikir vasıtlarındaki alaqı vasıtlarımız arkalık. Programımızga alaqadar har qanday fikir teklif bolsa, berişinglarni, suallarыңlar bolsa, soruşinglarni ümit qilamiz. Şundaqla köplegen qarindoshlarımızdan foydalanish uchun ham bahrlab qo'yishni ham unutmaysizlar. Undaqda bevosita programmamizga kirib ketsak, deganimdek Uyg'ur siyosiy qonunining ahamiyati haqida deb e'lon berdik. Albatta boshda buni va Trumpning siyosatlarini ham puristikkagan bu vaqtda albatta Ömer efendim bilan bu masligimi vaqtimiz yetsa uningga kiramiz. Hurmatli Ömer Qanat efendim, albatta siz mushu qabul qilingan kuni ijtimoiy fikr vositalarida siz bir videolik sinma e'lon qildingiz va albatta parlamentning to'r betlarida 2-sentябrdagi bu ish dunyoning hamma yeridagi Uyg'ur xalqini suyundirgan bir ish hamda albatta. Shunisiz oldi bilan shu 2-sentyabr Amerika Avam palatasida ma'qullangan Uyg'ur siyosati qonuni 2025 mushuninki albatta ichida nurg'un tafsiliy mazmunlarga program jarayonida kiramiz. Bunu siz umumiy shaklda bir muloyiza qilgan vaqtingizda Uyg'ur davosi uchun qanday bir ahamiyatli bir ish deb qaraysiz oldi bilan? Assalomu alaykum. Aziz ko'rmanlar, assalomu alaykum. Abdullah Yalkun, ko'p rahmat shu meni bu programga taklif qilganingiz uchun. Biz rahmat aytamiz. Uyg'ur bu yangi 9 ayının 2. günü Amerika Devlet Meclisi Avam Palatası'da kabul kılınan, ma'qullangan bu kanun layihasi Uygurlar için nayeti ehemmiyetlik bir kanun layihasi. Hemenlar malum bo'lgandek Amerika'da hazır 2 kanun mevcut. Yani icra kılınıyotgan Amerika Devlet Meclisi'den biri 2020 yılı, yani birisi 2021 yılı ötken Uyghur kişilik hukuk kanunu, yani biri 2021 yılı ötken Uyghur mecburi emgakni cheklash kanunu. Bu 2 kanun deganimdek icra qilinyotidi. Bu 3. kanun u kanunlarda ya olmagan, ularni to'liqlagan ve Uyg'urlarninki ihtiyacıga cevap beradigan bir kanun deb o'ylayman. Çünkü bu kanun bilan Uyg'ur meselesi yana bir qadam ilgirlagan holda Amerika siyosatiga kiryotidi. Çünkü bu kanun bilan bu kanun asosan Uyg'ur meselesini Amerika tashqi siyosatining bir qismiga aylantiradigan bir kanun layihasi. Eğer bu kanun layihasi nimadan Kengash palatasıdan ma'qullanib, uningdan keyin umumiy Amerika Davlat Meclisi'nin o'tib, prezident tarafidan imzolanib qonunlashgan vaqtda Uyg'ur meselesi Amerikaniki deganimdek tashqi siyosatida muhim bir masala bo'ladi ve Amerika tashqi siyosatida Uyg'ur meselesida Amerikaga nurg'unlagan
yüklengen bo'ldi. Xo'sh. Ko'p rahmat haqiqatan degan oldek hamda shu albatta bu qonunning bugun 2-sentabrda ma'qullanishi bo'lgan yillardan buyon buning keyindan mana bir xil o'zgartishlar kirgizib eng oxirgi shakli bilan qabul qilindi hamda bu 2635 HR deb nomer qo'yilgan bu qonun. 26 Aha. Yonkim Ami Bera ve Grigori Mis qatarlıq palata az. Mix. Grigori Mix. Grigori Mis. Ama şu elbette siz hem de şu yerde faaliyet kılıyorsunuz. Bununki muşu bugünkü kerişe boğan aralıkta nimeler oldu mesela bu özgertiş, tozkullıkla bunun karşı muşunu bir kanun kılması için elbette nurgun uğrunuşlar boğan buluşu mümkün hem de. Bununki bugünküdek Uygur davası mesela bugün mesela g'ab bulup mu şu Rusya Ukrayna urushi onun kendinden G'azdagi bu nimelerden keyin dünya kun tartibi biraz o tarafga qayib ketgandek Uygur davası biraz tushib qolayotgandek bir vaziyatda bunun kun tartib kelishi albatta intayin muhim bir masala. Şuna hamda mushu parlament a'zolaridan albatta biz ilgari nurg'un qatim xabarlarimiz bor ham Uygur masalasini doim kun tartibga elib kelib turayotganlar bo'lardi. Mushta haqida qisqacha bir ma'lumot bergan bo'lsangiz. Bo'ldi. Bu qonun loyihasi bu birinchi qitim bu davlat majlisi avom palatasidan o'tishi emas albatta. Uyg'ur siyosat qonuni 2022-yili shuningdek 2024-yilmi ikki qitim avom palatasidan o'tdi. Lekin kengash palatasi kelgan chog'da bu yerdagi talash tortishlar bir natijaga bormaganligi uchun bu qonun o'tanmay qolgan. Hamda 2025-yili yana bu mana 4-oyda albatta 4-oyda bu sunulgandi avom palatasiga. 4-oyda sunulgan, 4-oyda sunulgandan keyin bu tashqi ishlar komitetidan o'tdi avom palatasining va bugun nima 2025-yil 9-oyning 2-kuni avom palatasının umumiy yig'inidan o'tdi. Bu Yonkin xonim albatta Uyg'ur masalasiga nihoyatda tonish bo'lgan, Uyg'urlarni nihoyat yaxshi ko'radigan bir xonim. Bu qonunni chuqur o'tkazaman deb shu qonunning oxirida mana 3-qitim bu daqada yana sunilib, bu qonun yana o'tdi. O'tanmaganlikning sababini bayon deb o'tdim. Buni sungan kongresmenler ya Devlet Meclisi a'zolari hammasi Uyg'ur masalasiga nihoyatda qiziqadigan, ko'ngil bo'layotgan kishilar. Ami Bera Kaliforniya kongresmeni, Kaliforniyadan demokratchi avom palata a'zosi, Yonkim xonimi yana Kaliforniyadan cumhuriyetçi muhim bir o'rni bor hozir Amerika Devlet Meclisi'de. Onunkin Grigori Mix efendim bu demokrat hem şu Amerika Devlet Meclisi'ge Uygur ırkı kırgınçılığı karar layihasini sungan kongresmenlerinin biri. İki kongresmen birisi Texas'tan McCall efendim bile. Şu Grigori Mix efendim sungandı. Bu karar layihası mı kabul buldu hemenla bilgendek Devlet Meclisi'nin ötti. Naydı muhim kongresmenler. Hem de bularınki bu da kıtımkının farklı tarafı biz bununki ötüdüğallıqıga hem de kongresten ötüp Devlet Meclisi'nin maqullanıp bu kanun halı keldiğallıqıga nayte ümit varımız ve şençimiz manda desem şençimiz bu toluq desem buldu. Çünkü ötken tekrarlaşının acıt yok. Ötken yan dedim bu Kengash palatası da ixtilaf çıktı. Bu kanununki bazı maddeleri doğrusunda fikir ixtilaf payda oldu. Şununla bu Kengash palatası da bu kanun sunulmay kaldı. Ötenmay kaldı Kengash palatasının. Şununla ahıra çekinip gitti. Bizcil yani bu avam palatasını öttü. Hem de
Kengeş palatasıdımı ötüdü dep qaraydiganligimiz o'xshash kuni shu 4-ayning 30 kuni shu Avam palatasida bu qonun birinchi qitim sunulganda bu yil Kengesh palatasıdımı Senator John Curtis efendim tarafidan o'xshash qonunniki o'xshash metin bile bu qonun loyihasi Kengesh palatasıdımı o'ttirib qo'yildi. Demek ikki hem Avam palatasida hem Kengesh palatasida sunulgan şu Uygur siyaseti kanununki hazır arasında bir ihtilaf yok, bir fark yok. İkilisininki metni o'xshash, maddeleri o'xshash. Şununla bununki hem de Kengesh palasasıdan ötüş ihtimallarına ait güçlük. Şununla bu kanunun bu yıl inşallah bu Amerika Devlet Meclisi'nin ötüp bu bir kanunga aylındığanlıqıga işinimen. Hoş. Elbette hemmimiz bunun tilektaşımız. Hem de Ömer efendim bu şu haberde mi kısa şekilde berilgen hem de şu avazı kuyuluştan burun u yerda Xitoy tajovuzchilarining vatanimizda qilayotgan bütün jinoyatlar oldi bilan tilga elinib o'tilganligi. Siz bu uzun talash tortishliq bu majlisda parlamentda boshdan oxir bu yerda nimalar deyildi? Albatta siz qisqa yo'llagan qilgan so'zingizda ijtimoiy fikrda uni anglagandim men shu kuni e'lon qilgan kuningiz. Keyindagi masalalarni albatta so'rayman hali. Aşağıda nimalar deyildi masalan? Nəhayət təsirlənganligingizni dedingiz hamda. Shu yerda. Ya bu yerda təsirlənganligimning sababi bu Xitoy hukumatininki shunchalik tashviqoti. Uningda bu Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini yo'q qilish, uni yo'qqa chiqarish uchun hajlayotgan puli, ilib berayotgan ta'til tashviqoti nihoyat kuchli dunyoda. Nurg'un insonlarni sekilyapti. Amerikadan bo'lsin, Yevropadan bo'lsin, nurg'un shu ijtimoiy taraqqiyotlarda o'zininki rasmiy tashviqot organlaridan sir Xitoy hukumati Amerikadan, Yevropadan nurg'unlagan shu ijtimoiy taraqqiyotlarda nüfuzu olan insanlarni chaqirib, bu yerda ularga har turli sharoitni muhayyo qilib, ularni o'ynatib, aylandırıp, onundan keyin özününki deganlar demakchi bo'lganlarni ularninki og'zi orqali tashqi dunyoga buni yeyapti. Ya'ni xuddi hech bir nima bo'lmagandek, u bu yerda hech bir irqiy qirg'inchilikning mavjud emasligini, hamma ishning normal bo'lganligini, Uyg'urlarninki bayashat yashayotganligini, xo'shal-xo'ram yashayotganligini shuni tashviq qilyapti. Bu teşvikatının tesiri buluyordu sırtı dünyaya. Bazı insanlar hatta bununla elbette bizninki özümüzden mi bununla yantayak buluyordu. Bu nimelerge biz mi hassı koşuyordu bizninki bazı yurttaşlarımız ve memleketke beriş o taraf tutsun. Verip kelgendikin üyede hemminiminin normal işgalliğini belki nimaninki vatanninki bek taraqqiy qilib ketganligini, Uyg'urlarninki nihoyatda xo'shal-xo'ram yashayotganligini, ayshi ishrat ichida yashayotganligini dunyoga shu nihoyatda aqlsizcha bir ihanat bu o'z xalqiga shuni ta'qiqlayotdi. Balki bu Xitoy hukumati tarafidan bularga berilgan vazifa bo'lishi mumkin. Endi keldan ketgan shunda tashviqot qilsan deb ba'zilarni shunga majburlagan bo'lishi mumkin. Ben de şunda oylayma, elbette bu bir orunlaştırır. Şunda bir şerait aslında bu Amerika Devlet Meclisi'nde boğan talaş tartışlarda Xitoy hükümetinin bu Uygurlarga qaraskan besimini, Uygurlarga qaraskan irqiy qirg'inchilik siyosetini texmi hassilab oshirib elib berayotganligi haqida gaplar bo'ldi. Yani bu yerdeki zulümninki texmi işiyotganligi kun siri Xitoy hukumatininki shu Uyg'urlarni madaniyat kimligini, Uyg'urlarning madaniyatini, dinini, tilini yo'qotish siyosatininki bo'lgan siri bu yerda shu Xitoyninki degini shaklda ilib berilayotganligi va bu yerda Xitoyninki ba'zi muvaffaqiyatlarga erishayotganligi Uyg'urlarni yo'qotish uchun
Muşunu bile tekrarlandı. Bu ne ilgili? Xitayninki bu teşvikatlara arkalık dünya cemaatininki, halkaranınki közünü boyanmaydıganlığı hakkında bayanatlar oldu. Ve bu beni heyecanlandırdım. Yani Amerika Devlet Meclisi'nin, Amerika'nınki siyasetteki en yukarı katlamdaki insanlarınki bununki farkında işgalliği, bu meseleni yaxşı düşünüvatkanlığı. Çünkü ben özem bir tereddüt işi de kalgan hatta da. Nemi bola, kandak bola. Bu Xitay hükümetininki teşvikat. Çünkü bazı bizninki şu uçuruşlarımızda resmi ağızlardan bizge diyen nemeler bağda kandak buluvatı vaziyet. Bazı özgürlükler yok mu? Bazı özgürlüklerini biz körüvatımız digendek nemeler bağda. Biz ulağa elbette düşündük. Bununki maksat mavu, Xitay hükümeti hazır taktikini özgertti. Xitay hükümeti dünya cemaatininki közünü boyaş için bu siyasetlerini ilip verivatıdı. Çeklik Uygurlarga vatangi berişki ruhsat kılıvatıdı. Bazı Uygurlarınki yurt sırtıda, vatan sırtıda özününki tukallarını, dost braderlerini ziyaret kılışıga yol koyuvatıdı. Ama bularının hemmisi bir köz boyaş siyaseti, Xitay'nın bir hile mikir siyaseti, dünyanın bu kaymak duruş, onun ikinze dünyaya üyede hemmeninki normal işgalliğini köz buluvatkan işlerden. Ama bu siyasetçiler bile mi sözleşken çağımızda elbette bulanı anlattık ama bulanın şunçilik yani muşunda hatta özümüzden halkı mı muşunda anlayıp kalgan bir çağda bulanın çıkıp bizden halkını hatta bunda bir silkiydiğen ulanı bir tik ayakta tikti oğan uykudan oğan degendek gaplarni kıgallığı beni elbette bir yerde heyecanlandırdı. Üyedeki sözlerde hiç kaçan hiçbir kongresmen çıkıp ya bundak emes ko Xitay manda davatıdı. Hazır vaziyet biraz yaxşılangandek turuldu degen gap naqımdı. Şu söz kılgan kongresmenler bu nimini qollap nait muhim işgalliği bu kanununki devlet meclisinin ötüşüge bu kanununki kanunlışı için güç kattı hemmisi bunu kolladı ve vaziyetninki nait keskin işgalliğini bir tedbir ilinmese Xitayninki ahirki maksatga yani maksat Uygurlarını tüpten yok kılışsa maksatga erişidiganlığını şununla bunun aldığını iliş için muşunda kanunlarınki çıkıp Xitayninki bu nimesiga cevap veriş gerekliğini ta'kidledi. Şununla ben bu yerde heyecanlandım. Doğru zaten. Hakikaten ben yani program jarayonida inşallah ayrım bu milletning ichidagi manqurtlar haqida ayrım sual so'rayman. Hakikaten yani siz mi şu videoda deb o'tganingizdek ikinchi bir masaladir. Bu vatanning egilarining hozirning qilayotgan qiliqlari. Hamda albatta şu qonunda yana nurg'un masalalar hammasi bu irqiy qirg'inchilikning eng vahshiy shaklda davom qilayotganligi nihoyatda kuchli shaklda ta'kidlanishdan boshqa Amerika Tashqi ishlar ministrligiga bir muncha vazifalarni yuklaganligini ko'rdik hamda ularning Tashqi ishlar ministrligining bundan keyin qilishga tegishli ishlarini tilga olib o'tib mayli Uyg'urlarning milliy, diniy, madaniyat, til, yoziq kimligini qo'g'daydigan inson haqlariga aloqador siyosat programmalarini oldin o'ylashi kerakligi degandek bir muncha masalalarni tilga oldi. Va men hatto shu 5 soatlik bir narsani e'lon qilibdikan shu kongressninki TV'da. Shu o'tkazib ko'rdim. Hattoki Marco Rubio'ninki burun masalanga ministr bo'lmagan vaqtda Uyg'urlarni shundoq qo'llab turayotgan bir kishini hozir bu Trump ministrligininki ya'ni Trump hukumatiniki hatta Uyg'urlarning radiosini taqaydigan darajaga berib ketganligini tilga olgan nimalarninkini angladim, so'zlarini angladim. Masalan bu palata a'zolarininki, ba'zilarininki. Bu münazirlar bo'pti hamdi. Buni biraz tilg'ab o'tsak ham Tashqi ishlar ministrligi Yok çünkü yok. Xo'sh. Ben sözlayayım. Ya da elbette şunda oldu çünkü bu biz bayan biraz endişeyi çıkargan bu kanda bulup gitar deganligimizning sebebi
Bir yer Amerika'da hazır iki taraf arasında keskin bir mücadele var. Doğru. Cumhuriyetçiler ve demokratlar arasında. Bu da hazır yani birbirinden ayrı, birbirine karşı, birisi kalan işini yani birisi red kılıklık, aşındak bir derecede yani kattık bir ziddiyet var iki partiye arasında. Şükür ki bizden meselemiz kelgende. Muşundak meselede hem de şu yerde o Marco Rubio'nun tılga ağam Marco Rubio'nun ki mesela sen şu senatör vaktinde mandamında diyentin hazır bazı nemelerini bu köngül bölmevat sen digende gaplar oldu. Bir yerde çünkü o ne diyen adam şu demokrat demdi. Ama o bazı tenkislerini ortaya koydu Marco Rubio hakkında. Hazır Amerika'nın ki hükümetinin ki hazır ki Trump hükümetinin ki siyaseti hakkında bazı tenkitlerini ortaya koydu. Lakin bütün gücüyle bu kanunu kollaydıqanlığını etti. O yana bir elake beni elake hayacanlandırgan meselede. Çünkü biz şu 3. ayda bir yığın kılgan Amerika Devlet Meclisi'de bir yığın kılıyorduk. Bir yere hem demokratlarını hem cumhuriyetçilerini çağırdık şu. Bir söz kılış, bir bayanat veriş için. Nima kılıyorduk? Bir yere bu bizge aşı zalını epeygen, zalga nimeler kılgan cumhuriyetçi partiden. Bu şu Yongkin Hanım'ın ki özü. Bu yığınımız oldu. Demokrat nimelerden adam geldi. Demokrat kongresmenler geldi. McGovern efendim geldi. Andaki Suhab Subramaniam diyen kongresmen geldi. Şola gelip bir yerde söz kıldı bizninki şu Uygur kişilik hukuk kuruluşunun açkan neyadaki teşkilatlarla birleşip açkan yığını bir yerde söz kılgan bile cumhuriyetçilerden kemmedi. Bu yığınımızga çok. Şu yerde biraz bir endiş peyda oldu. Allah bu kandavla diye bu cumhuriyetçiler demokratlarının ki sunulan kanununu kollamayı demokratlar, cumhuriyetçiler sunulan kanununu kollamayı şundak bir kalaymakançılık çıkarmı bir yerde diyen bir endiş peyda oldu. Lakin Allah'a şükür Uygur meselesi kelgen çağda o kongresmenlerin özümü davatı lazım. Uygur meselesi kelgen çağda bula Uygurların ırkı kırgınçılığı meselesi kelgen çağda hem demokratlar hem cumhuriyetçiler bu nimede Amerika Devlet Meclisi'de okşaş istaşlık gösteriyordu. Okşaş til bilen sözlüyordu. Gerçi demokratlar sözleri de Trump hükümetinin bazı siyasetlerini tenkit kılgan bolsumu, kılıvatkan bolsumu. Lakin bu kanun meselesi de iş kandak ihtilaf olmadı. Hemmisi tenkit kılgan sözleri bilen birlikte bu kanunu bütün gücüyle kollaydıqanlığını aytib ötdi. Şununla uyadımı bir biz mesela Uygur teşkilatları bir arağı kilenmevatkan bir çağda mesela özü kırgınçılıkka uğravatkan bir millet bir arağı kilenmevatkan çağda başka bir devletninki aşıcı kırıqatlımıdaki insanlar vaziyetini doğru düşengeçke bununki negi ilip kitvatkanlığını Uygurlarını bunu yaxşı bilgeçke bununki tegi yetgeçke şununla bu Uygurlarını saklap kılış, Uygurlar qaratkan ırkı kırgınçılığın toxtuş meselesi de birbiriyle şunçilik ihtilaf, fikir ihtilafı bolsumu bir erkeğen çağda hemkarlaşıp hareket kılıvatıdı. Bunun dinayeti biz minnettar. Doğru zaten. Hakikaten degeninizdek. Aslında bütün dünyada hükümetke hakimiyetke çıkamagan partiye aslında onu ağıstiş için işkidi bir. Köngülde kıgısı olsa kılmay onu putlik aşağılıkka uçurtuş için tirişidu. İşki vaziyetini abay söylep öttünüz dekin şunda olsa hem de her işkilisinin okşaş kim yapkısın biz tarafta turup çünkü Xitayning elip berip atkan urgun tasvirliksiz cinayetlerinin ki hemmisini tilgap ötüşü degeninizdeki hakikaten bizlergimi dava kılıvatımın da bütün dünyada işimizden nurgun işlerini çıkarıp atkan insanlardan bir uçur verdi aslında. Düşmenge karşı birlikte hareket kılış için. Hem de şu
yana qonunda yana şu Uyg'ur inson haqlari. Albatta buni ko'rurmanlarimiz agar xabarni tafsili torbat, rasmiy torbatda butunlay Amerikaning tashqi ishlar ministrligining nemisdan butunlay kongress nemisdan tafsili holatda bor ekan. Bizningki nemizda istiqlolda biraz shu chiqargan shaklda bordik. Ichidagi har bir qonunning ichidagi temalarda aslida ayrim to'xtalishga kerak bo'lgan nurg'un moddalar var edi. Shu asosliqlarini tilga olib o'tib o'tmayman vaqt munosabati bilan. Bu yerda qonunda yana Uyg'ur inson haqlari faoliyatlarining islom dunyosiga qaratgan ommaviy diplomatiya faoliyatlarini fond bilan ta'minlash degan narsa o'tirib qo'yilibdi hamda. Bu albatta yana yillardan buyon shu islom dunyosininki sukut turayotganligiga bularni uyg'otish uchun bir harakat kerak degan narsani tilga olinishi intayin muhim bu deyman. Albatta bu qonunninki boshqa qonunlardan alaydiligi boshqa qonunlardan farqi shu, ya'ni bizda tunji qitim bu bir qonun loyihasida Amerika Davlat Majlisiga sunilgan bir qonun loyihasida Uyg'urlarni masalan sirtda faoliyat olib berayotgan diasporada bo'lsin, vatan ichida bo'lsin, hatta vatan ichidami ichiga oladi buningki. Faaliyet ilip beriyotgan albatta ularga yordam qilishi nayte qiyin hozir, ama diasporada faaliyet ilip beriyotgan bütün Uyg'ur tashkilotlariga bu moddiy yordam qilish, bularninki faoliyatlarini mablag' bilan ta'minlash nayte muhim bir modda. Bu modda boshqa nimalarda yo'q, qonun loyihalarida yo'q. Bu tunji qitim bu muşu qonun loyihasida bu masala o'ttirib qo'yilgan. Bununla nayte ahamiyatli deb qarayman bu moddaga. Hem sizmi deb o'tgandek, ya'ni bu hatta bu nim bilanla qolmaydi. Uyg'urlarni shu bu yerda islom dunyosida bo'lib faoliyatlarini kuchlantirish uchun, islom dunyosi Uyg'urlarning masalasini anglatish uchun bu moddiy bularni moddiy yordam bilan ta'minlash nimasini o'tirib qo'ymaydi. Amerika tashqi ishlar ministrini islom tashkiloti islom hamkorlik tashkiloti a'zolari bilan munosabatga o'tib, ular bilan dialog qurib, Uyg'ur masalasini, masalan shu tutilib ketgan Uyg'urlar, uningdagi hozir azob tortayotgan Uyg'urlar, muşularninki bütün meselelerini, onundaki Xitayninki çigra halkı bastırış siyasetinin kurbanı olan Uygurlar, muşularning meselelerini ular bilan hal qilish uchun shular bilan bir nimaga o'tish, dialogga o'tish, ularninki mu albatta dastigini ilish, ularni bir harakatlantirish nimasi bu qonunda yer olgan. Shuningga hozir bu qonun bu Amerika'daki Uygurlar, Amerika'daki Uygur teşkilatları emas, bütün dünyadaki diasporadaki Uygur teşkilatlarını maksat kılıdı. Bulup mu mesela Orta Asya olsun, Türkiye olsun, aşağıdaki Uygur teşkilatları, çünkü bu uyadaki Uygur teşkilatlarındaki İslam dünyasına erişiş nimesi tekimi asan, bu teşkilatların hemmesini şu meblag bilan ta'minlashni bir modda qilib qo'ygan. Shuning uchun bizningki yana bir nayte bu qonunni qo'llab, bu qonunninki shunda o'tishidan nayte xushal bo'lganligimiz, bütün bu tunji qatim Amerikaninki bu bir qonun loyihasida bu shundaq bir moddaning yer olganligi. Endi bu qonunlashib o'tgandan keyin albatta Amerika Tashqi ishlar ministrligi vazifelik bo'ladi hamda mush qonunni ijro qilishda. Unda bo'lgandan keyin bayonman deb o'tgandek, bu Uyg'ur masalasi Amerika tashqi siyosatininki bir parchasi, muhim parchasiga aylangan bir harakat bo'ldi. Xo'sh. Hamda mushu hozir masalan bu Kengash palatasiga sunildi-ku hamda. Evet, bu Avam Palatası'nın. Kengash Palatası adetda normalda Kengash Palatası'nınki qarab chiqishiga qanchik vaqtning ichida qarab buningga Kengash Palatasini o'tidi. Agar bu yerda %1 ehtimollik
bo'lsa-mu, masalan, rad qilingan taqdirda buni yana qaytadan kun tartibga keltirib, shunday davom qilamdi yoki qaysi shaklda bo'ldi bu? Yo, bu yerda endi bayam deb o'tganimdek, hozir endi bu rad qilish, qalaymaqonchilik chiqish, ixtilof chiqish masalasi mushu Kengash palatasida sungan qonun loyihasi matnining, bu yerdagi moddalarining Kengash palatasida qabul ko'maydiganligi bo'ldi-ku. Bu yerda zaten sunulmaydi u chog'da. Chunki deydi bu moddalarni biz xohlamaymiz. Bu moddalarning bir yerde bulmasligi kerak deydi. Yavimiz qanday oldu? Kengash palatasidan o'tib, nima? Avam palatasidan o'tib Kengash palatasiga borgan chog'da Kengash palatasi u yerda tuzitishlar kirgizdi. Ma'vo modda bulmasligi kerak bu yerda. Ma moddaga qo'shilmaymiz degandiki, bu qaytib keldi o nimaga? Avam palatasi. Avam palatasi qaytib kelgandiki, Avam palatasida agar şu moddalar bunu ilvitayli desa, bir yerde bu qonun loyihasini sunganlar, onu ilvitib Kengash palatasi bilan yana avatgandiki, bir yerde Kengash palatasidan o'tgan qonun loyihasi, Kengash palatasiga sunilgan qonun loyihasi andikin ma'vo Avam palatasini o'tgan qonun loyihasi bilan maslashtirildi. Turib bir nima keldi. Bu yerda konferansdaydi. Undan keyin ikkisi birlashtirildi. Endi bayan deganim endi Kengash palatasida buningki qaytirish ehtimolligi yo'q deganligimiz o'xshash matni o'xshash bo'lgan Uyg'ur siyosiy qonun loyihasi Kengash palatasida o'tirib qo'yildi. Bu yerda endi bu yerdagi masala nima desiniz? Mushu qonun loyihasining masalan John Curtis Utah degan shtatninki Cumhuriyetçi senatori John Curtis tarafidan sunuldi o qonun loyihasi. Endi mushu qonun loyihasini endi mushu nima Kengash palatasininki Tashqi ishlar komiteti vardı. Tashqi ishlar komitetiningki o'zining kun tartibiga elishi, uni qarab chiqishi, shu yerdan o'tishi masalandi. Bu yerdan o'tish ehtimolligimi cho'ng. Chunki o Kengash palatasining hozir Cumhuriyetchilar hokim bo'lgandan keyin u komitetning Kengash palatasining Tashqi ishlar komitetining nimasi raisi, komitet boshlig'i bir Cumhuriyetchi ma'u qonunni sungan, qonunni tanishtirgan senator Cumhuriyetchi, shuningga bu ishlar osonroq bo'ldi deb o'ylayman. Ama buningki albatta bu mushu yil ichida buning o'tib ketishi kerak endi. Bu bir oy ichida ilinamdi, 2 oy ichida ilinamdi, shu nima komitetga kelamdi, shu yerga kelib shu komitetdan o'tishi kerak. Tushundim. İnşallah xayrlik bo'lsa deganingizdek inshaalloh. Endi Trumpniki nimasi kerak? Men Uyg'ur manqurtlar haqida gap qilishdan burun Trump hukumati bilganingizdek endi uning birinchi davrining eng oxirida aslida Mike Pompeo vaqtida vazifasidan ayrilishdan burun bizning maslaviy dunyo kun tartib bo'lgan endi. Sizce Trump'ның ikkinchi qatimliq vazifa o'tash boshlagandan buyon umumiy shaklda sizlar shu yerda faoliyat qilyapsizlar. Bu masalalarga masalanga qanday qaraydi masalanga? Xitoy bilan bo'lgan siyosatning ichida bizning masalamizningki davomli jonliq Xitoyga besim qilish masalasida sizlar qanday qaraysizlar u yerda turayotganlar? Trump'ning siyosatiga. Trump albatta Trump birinchi qatim chiqqan chog'da birinchi nimasida Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi Uyg'ur rasmiy e'tirof qilindi. Garchi nima hokimiyatdan tushishga bir kun qolgan bo'lsa-mu, Mike Pompeo efendim buni e'lon qildi. Undan keyin shu Trump zamonida birinchi Trump hukumatida Uyghur kişilik hukuk kanunu kongreden öttü ve Trump efendiminin imza koyuşu bilen bu kanunlaştı.
qonunlashgandan keyin Xitoy amaldorlariga bu qonundagi asosli nimasi maqsadi shu Magnitskiy yer shari Magnitskiy qonuni bo'yicha u yerda shu Uyg'ur irqiy qirg'inchiligida mas'uliyati bo'lgan Xitoy rahbarlarini jazolashdi. Shu nima asosida bu jazo qo'yildi. Shu chog'da qo'yilgan jazo bilan qolib qoldi u. 12 rahbar Xitoylarninki 12 rahbari shu Magnitskiy nimasi bo'yicha qora tizimga ilindi, jazolandi. Undan keyin bu nurg'un shirkatlari, bu organlari Xitoyninki saqchi organlari masalan shu qonunlar bo'yicha qora tizimga ilindi, jazo uchirdi. Ondaki bu naiti jiq hamda uçurgan. Yüzlek, 124 tek Xitay şirketi olsun, organı olsun bunu uçurgan şu çağda. Ondan elbette Biden hükümeti çıktı. Biden hükümeti mi şu siyasetini devamlaştırdı. Hem şu Mike Pompeo'nun dediğine dek bu elimini itiraf kıldığını bildirdi. Tony Blinken efendimizninki şu kongre'deki Kengeş Palatası'ndaki confirmation hearing'deydi. Şu confirmation hearing'da bu Uygur ırkı kırgınçılığını itiraf kıldığını, okşaş siyasetini devamlaştırdığını bildirdi. Bu da ketim yana ikinci Trump hükümeti de mu tunca ketim nime bile münasebetlik bu Tayland'ın Uygurlarının kaytırılışıyla münasebetlik ilan kılan bayanatı da yani Marco Rubio bu ırkı kırgınçılık, Uygur ırkı kırgınçılık meselesini tilga aldı ve 12. Ağustos günü Amerika Taşkı İşler Ministerliği bilisler her yılı dünyadaki devletlerdeki insan hakları vaziyeti hakkında bir dokulat ilan kıldı. Şu dokulatını ilan kıldı. O dokulatınki Xitay bölümünün en başlanışı da Xitay hükümetinin Uygurluğa qaratgan ırkı kırgınçılık ve insanlık karşı cinayet kılmışlarının devam kılıvatkanlığını yani bir kayıtım ta'kidledi. Bu naiti çoğun bir haber Uygurlar içinde. Yani Trump hükümeti mi? Yani ikinci Trump hükümeti mi? Bu Xitay'ın Uygurluğa qaratgan bastırış siyasetini ırkı kırgınçılık ve insanlık karşı cinayette qaraydıganlığını yani bir kayıtım ta'kidleyen oldu. Elbette Trump hükümetinin kelişi bile şu bazı organlarının bazı Amerika sırtkı yardım edilen Amerika teşkilatlarının onun dikenize bazı radyo programlarının ki bu bazı bu maddi cihetinde diye moşinimizin tekşürüş onun dikenize bulanın ki bazı yardım halkara kılıvatkan yardımlarını tok tutuş moşin meselede bazı ilgipeslikler oldu. Bu cümleden mesela Erkin Asya Radyosu mu bunun kurbanı olup gitti. Erkin Asya Radyosu elbette bunu biz nait hemmiyede bu faaliyet ilip veriyoruz. Tekip bütünlüğü takalığını yok. Dava devamlaşıvatıdı. Şu ama bunun verilen pulunu tok tutup koyganlığı için bu nime hazır faaliyet yok yani faaliyeti toktap kaldı. Belki bu yana devamlaşışı mümkün ya başka bir şekilde ortaya çıkıp ya bazı reformla bazı özgürlükler buluşu mümkün. Lakin o bütünlüğü ümit kesilip ketkeni yok. Ümit var. Ama Xitay bile boğan münasebetler elbette Xitay bile boğan iktisadi münasebet andaki yanı birisi Uygur mecburi emgekini çekleş kanunu var. Bu kanun icra kılınmatıdır. Hatta yakında yana 4 Xitay şirketi yani qara tizimdeki elinde. Ötkende biz işki bir xatarlik ministerliği tarafından bu idare kılındı, ilip verildi. Şu minister yardımcısı bu şu task force hizmet grupsunun başındaki adam şu Joseph Olm degen
efendim şu köreştik ve körüşüp o nima bilan bo'layotganligi haqida bizga ma'lumot berdi. Bizdan bu ba'zi ma'lumotlarni oldi. Bu yerda ijro qilinyapti, to'xtab qolgani yo'q. Hozirmi shu Uyg'ur mecburi emgeki bilan bulg'angan degan moddalar shunda shubha bo'lsa ular tutilib qelyapti. Hozirmi nurg'unlagan nimalar konteynerlar minglagan konteynerlar tutilib ularniki Amerikaga kirishiga shu gumon bilan chunki bu Uyg'ur mecburi emgeki bilan aloqasi yo'q, hech qanday munosabati yo'q deb isbotlanmaganligi uchun uninki hammasi to'xtatildi bu yerda. Bu nima davomlashyapti. Ammo bu Xitoy bilan bo'lgan munosabatlar gerçi Amerika'nın bütün organları hazır Xitoyni Amerika'nın birinci rekabetçisi. Hem de o dünyadaki birinci rekabetçisi. Amerika kurulmuş 80 yıldan beri dünya şu nima arkalık meğavatkan bütün tüzümni, nizamni özgertip, özem xalıgan, özem nima bo'lgan bir nizomni o'rniga dastimandab harakat qilayotganligini, har jihatda Amerikaga dushmanlik qilayotganligini, Amerikaga ziyonkashlik qilayotganligini bildi. Amerika xalqi buni tushundi. Amerika xalqi buni Xitoyni bir dushman, bizga qarshi dushmanlik qilyapti deb bir dushman sifatida Amerika xalqininki ko'p sonli qismi buni tushunib yetdi. Lekin men o'kini bir savol so'rayman deb keyin shaxsiy berib o'zidan so'radim. Bir yig'in bo'lgan chog'da qachon Amerika Xitoyni o'sha Sovetlar ittifoqini masalan Reagan evil empire degan shayton nima debdi, imperatorlik debdi. Anamdaki bütün nima Amerika'nın ochiqdi. Amerika'nın siyosati ochiq. Amerika Sovetlar Birligi'ni yo'qotish Amerika'nın maqsadi. Her qandaq yerda, her qandaq nimada albatta ikki super kuch bir-biri bilan urushi natayin. Bular urushmaydi, bu nima urushish ehtimolligi ve urush bo'lish ehtimolligi Sovetlar Birligi bilan Amerika arasında yo'qdi. Çünkü her ikkisininki yadro qurolları var. Buni diqqatga oladi. Xitoyning bu yadro quroli va Amerikaning balki Xitoy bilan bevosita bir urushga kirish, urushish nimasi bo'lmasligi mumkin. Chunki u undaq bir ahvol ostida Amerikaga nurg'un ziyonlar keldiganligini Amerika bilib yetgan bir holda. Shunga balki bu jidal mojaro bo'lishi mumkin. Başka devletler proxy var deydi. O başka devletlerini uruşturup koyup ikisi o karşı devletlerine yardım veriş mümkün. Hazır mesela Rusya, Amerika ile bir vasıtılık bulması bu vasıtlık halde bir uruş haleti de yani. Çünkü Ukrayna koral yardım veriyor Amerika. Şunun okşaş Xitay mı vasıtlık halde Rusya'nı qo'llayotdi, bütün Rusiyaga bo'lgan destek Xitoydan kelyotdi. Ammo Xitoy necha yillardan beri tutib qo'ygan gap Amerikani. Shunchalik bexudlashgan Amerikaninki har qanday nimalarga bu Xitoy kirib ketgan. Bular Amerikadagi cho'ng kapitalistlar, cho'ng sarmoyadorlar özünün devletini mi oylamagan gap. Faydalı bo'lsa bo'ldi deb Xitoy mablag' silib, bu yerdagi fabrikalarni masalan taqab, Xitoyda azan ishlab chiqarish nimasi bor deb bu yerga hamma nimalarni ko'chirib olib berib, shuning bilan Amerika butunlay Xitoy bilan birdilla nima ayrilay, buning bilan munosabatlarni nima qilay desa, uningga bu imkoniyatlar yor bermayotgandek turadi. Chunki uning qo'lida nurg'unlagan hozir aslahalar va Amerikaga qarshi ishlatilganda hamda ko'zirlar va Amerikaga qarshi ishlatilgan. Shuningga mushu masalada hamda bir qancha yil balki menishi mumkin mushu shaklda. Uning dekinsa
Amerika'nın bir siyasi belgelenip kesse Xitayga, ondakin Uygurlarga bolgan bu destekmi uçuktan uçuk boluş ihtimalları var. Ama hazırca endi degenimizdek bazı nimelerde kıskartış boluvatıdı. Bazı faaliyetlerge yardım beriyotgan faaliyetlerge bolgan meblağlar to'xtatildi. Onunki Erkin Asya Radyosu'daki bizninki birden bir teşvikat kuralımız bolgan organlar mesela faaliyetten to'xtadı. Bu nimeler bir taraf karşımız bir nimeçilik, ümitsizlik payda kıldı. Yani bir taraftan biz mesela kongreste manamanda kanunlar çıkartıldı. Tünigem müşahide ben bir makale ilan kıldım. Washington Times gazetesinde ilan kılındı. Üyadımın degenimdek ahırda hılas kılıp şunu ettim yani. Elbette Taşkı İşler Ministerliği'nin bu Uygurlar, Xitay'ın Uygurlar karatkan siyasetinin ırkı kırgınçılık ve insanlık karşı cinayette itiraf kılanlığa naiti yakşı gel. Bunda bayanatla naiti yakşı, biz bunu da naiti yakşı memnun. Ama bayanatla özüla eğer tarih bu bizim nimizge baha bergen çağda bayanatlarımızı karab baha vermeydi. Kılan emeli her ikimiz karab baha verirdi. Baha verirdi. Şununla inşallah aşındak bir devirlerimi kile çünkü Marco Rubio efendim Xitay'ın ait yaxşı tanıydıgan bir insan Xitay tarafından hatta cezaga uçurgan bir siyasetçi değil mi diye. Amerika'nın hazır taşkı İslam'ı. Hatta teke hazır ben ülkenin birisinden sorsam teke onda bir gap anlamadık deydi. Marco Rubio karşı koygan cezanı tek Xitay bekar kılmadı. O çıkacak. Marco Rubio efendim bu iki ötken Amerika'da ötüp hazır icra kılınıvatkan iki kanununki ilgisi bundaki etken çağda. Şu Marco Rubio efendim tarafından ortaya koyulgan bu kanunlar tanıştırılgan onun ötüşü için Marco Rubio efendim insan gayret gösterken. Bunu mu şey deme mecburi emgek kanununki ötüşü için nayet çok gayret gösterdi. Nayet çok tırışçılık gösterdi. Bunun için biz minnettar oluşumuz gerek. Bunların hepsi bilgen bir adam. Uygur meselesinin nayet yaxşı düşüngen bir adam. Onun için inşallah hemen Uygurlarınki hazırki kütkini kara bolduğanlığa işinmemek. Xudayım bilsin. Doğru, doğru. Digin olacak yani Amerika kaçan yani Xitay'ın rekabetçim dep emas. Xuda nurgun xalq yani Amerikaga her taraftan ziyankeşlik kılıp atkan Xitay'ını düşman dep tanıgandek hakimiyet mi kaçan düşman dep qarga vaqtida anda nurgun narsa özgüreydi aslında. İnşallah o küllam kile. Hem de şu kanun nima kılıngan dekin elbette ictimai fikir bastırdım nurgullıgan halkımız inkaslarını izlep hem bahirlep degendek kıldı hem de. Begen şunda bir narsani körüp kaldım. Şu Marco Rubio'nun suretini çıkarıp bir Arapça bir yerde çıkan bir haberini çıkarıptı. Hazır mesela şu Palestin'deki Avrupa'daki nurgun devletler, bazı devletler de hemmesi emas. Palestin'in müstakilliğini itiraf kılımız dep bazı uya bir yerden bayanatlar çıkıp atkan dekin. Şu Marco Rubio'nu çıkarıp şu itiraf kılımız dep atkan devletlerge onunla eğer de şu itiraf kılıp kalsanlar aramızda nurgun işler çıkıdı dep devatqanlığını tilga ep turup hem de şunda bir zulümni çekip atkan mesela 70 bizle okşaştıydı 48 gamda olanı işgal kılıngan demese. Ama şunda bütün dünya kögen şunda niminin aslidiki şu vahşilikni körüp bulup hem de bazı itiraf kılımız desem şu itiraf kılımız digerlerge tehdit işletip atkan bir devletten Uygurlar tatip atkan zulümga ertugün bizim müstakil bulduğu vaqtida muşlardan Uygurlarga bir yaxşılık kilami Uygurlarga mesela Uygurlarni qo'llamamışlar degandek aşında uçurlarını yollab düşüyor hem de. Palestin meselesiyle Şarkı Türkistan meselesi seliştirip. Siz qanday qaraysiz? Hem de benimki karşım elbette
ularninkidan farklı. Çünkü bizning meselemiz her millet özünün meselesiga qarashi kerak çok bu yerda. Albatta insonlarninki behuda o'lishi, o'ltirilishi, onunla hammamiz hissdoshlik bildiramiz. Shunda bo'lyapti deymiz. Ammo bizningki vaziyatimiz bunda tegini ilib aytgan chog'da ularninki vaziyatidan bu ig'ir bir ahvolimiz. Chunki bizningki bir qitim men degandim, nima bizning masalamizni nima Falastin meselesi bilan selishtirib, albatta Falastinninki o'zininki xalqininki haq huquqi bor, o'zining davlati bo'lishi kerak, erkin o'zi mustaqil davlatini qurish kerak. Bu yerda bizninkimiz uchoq uningga nima bo'lgan. Ammo biz hozir biz yo'q bo'lib ketish ehtimolligi kuchli bo'lgan bir millatmiz. Hozir mush siyosati, Xitoyning siyosati agar amalga oshsa, mushu shaklda mangsa, bizninki yo'q bo'lib ketish ehtimolligimiz nihoyat kuchli. Ularninki nimasi har kun ko'rinyotidi. O'lgan odam ko'rinyotidi. Ya'ni shu televizorlar shuni beryotidi, dunyo ko'ryotidi. Shuningga dunyoda bo'lgan hissdoshlik albatta u yerda nihoyat cho'ng zulm bo'lyotidi. Ammo bu hissdoshlikni hassalab oshirib boradi. Ammo bizningki hech qanday unday sharoitimiz yo'q. Bizningki qorong'u zindonlarda qanday insonlarimiz o'lib ketib boradi. Kim buni bilyapti hozir? Biz xuddi bizga ishdan bo'lmayotgandek, boshqa bir millat shunda nimaga uchrab ketib qolgandek, butun diqqatimizni ash tarafga berib, o'zimizninkini unutib kelyapmiz. Bunda qilmaylik. Biz zulmga uchrayotgan, biz yo'q bo'lish tahlikasiga qarshi bo'lgan Falastinliklar yo'q bo'lmaydi. Atrofida 380 milyon o'zininki qarindoshi bor. Bularni hech qachon yo'q qilinmaydi. İsrail o'zininki balki yo'q bo'lib nupusi Falastinning texmi kuchayib, u ichidagi falastinliklarni qanday bir taraf qilish nimasini o'ylash kerak. Bizningki ahvolimiz ulardan ig'ir bir vaziyatda. Men shu bir nimani o'tganda bir turmada yetib chiqqan insonlardan birisi bilan anglagan. Hatto u mundaq turmalarda normal yatsa, bizninkilar to'pi bilan to'lgan uylarda yotadi. Bizninkilar putti qo'li urib chiqilib, aka bir nimada bir tomoqni bersa sho'r nimasi bor. Shuni sho'rpisi bor. Shuni bersa, shuni qo'li bilan ilib ichamay bizningki insonlarimiz. Qo'li bilan ilib ichish ehtimoli yo'q. Chunki qo'lini sundirib atgan urib, putini sundirib atgan urib, aşı berib, ishtak berib, ashaga yetib, tili bilan aşı yalab animini, asuni ishtak ashundaq shaklda ishlayotgan insonlarimiz bor. İşçidən miniş ihtimali yo'q, put qo'li sunib ketgan. Mushu insonlarimiz bor. Bizninki bolalarimizni olib berib, ana Xitoyninki maktablariga o'rinlashtirib, Xitoyning maktab nimalarida shu yerda yotqizib, o'zininki tilini gap qilg'izmay, o'zininki dinini ularga ijro qilg'izmay, hamma jihatdan, oilasidan ayrı, dinidan ayrı, tilidan ayrı, vatanidan ayrı yerlarga olib berib ularni shu yerda tarbiyalab, Xitoy qilib chiqyapti bularni. Bularni o'ylaylik. 10 yildan keyin biz nima bo'lamiz? 10 yildan keyin bolalarimiz biz bilan gaplashamaydi. Hozirmi gaplashish nimasi qiyinchilik bo'layotgan gap. Bir muallim xat yozibdi menga, men hozir dadam bilan balam orasidagi tarjimonman. Dadisi, onun dadisi Xitoycha bilmaydi, nevrisi Uyg'urcha bilmaydi. İkisining o'rtasida balaning dadisi tarjimon bo'lyapti. Biz qaysi ahvolga tushib kelyapmiz, qanday bo'lyapmiz? Shuningga bu hozirgi sharoitda biz o'zimizning masalasiga fokus qilaylik. O'zimizning masalasiga diqqat qilaylik. Bütün kuchimizni, mushu vatanimizni
milletimizni Xitoyning qo'lidan qandoq qutqizish. Biz hatto hozir kimni qandonim bo'lsin, ba'zi nimalar bor, ochiq kas so'zlaydi. Hatto shayton bilan hamkorlashsam men vatanimni, millatimni qutqizish uchun hamkorlashilgan ishli bo'lsa, har qanday odam bilan hamkorlashib, vatanni qutqizaylik, millatimizni qutqizaylik. Ayada shundoq bir tarixiy, shundoq bir ahamiyatli islom yurti, musulmon yurti yo'q bo'lyotidi. Mechitlarimizning hamma cheqilib, yo'q bo'lib, tarasxonaga aylanyotidi. Ayollarimizga bosqinchilik qilinyotidi. Qizlarimizni akitib boradi. Bularni o'ylagan chog'da bizning boshqa millatni o'ylaydigan fursatimiz yo'q, haqqimiz yo'q va hech qanday imkoniyatimiz yo'q. Shuningga bu yerda men shu bizning qarindoshlarga nihoyatda hayron qolaman. Shunda bir sharoit ostida o'zing irqiy qirg'inchilikka duch kelib, irqiy qirg'inchilik yuz berib, seni 11 davlat hozir Uyg'urlar qarshi irqiy qirg'inchilik bo'lyapti deb e'tirof qildi. Shundoq bir e'tirof qilib, irqiy qirg'inchilik uchrab yo'q bo'lib ketib qolgan bir millat o'zininki ahvoli tarafga qilib, o'zining masalalari tarafga qilib, boshqa millatlarning masalasiga o'zininkidan mujiqroq ko'ngil bo'lib ketib qolganligi bu bir insofsizlik. O'zimizga qaytaylik. Albatta biz o'zimiz ziyonga uchragan, o'zimiz zulmga uchragan bir millat bo'lgandan keyin har qanday zulmga uchragan millatga istoshlik bildiramiz. U Allohdan ularga osonlik berishini talab qilamiz. Ammo o'zimizning qo'limizda yo'q, o'zimiz boshqasiga muhtoj, o'zimiz yo'q bo'layotgan vaqt qolgan chog'da boshqa millatlarning ishlari bilan bunchalar mashg'ul bo'lmaydi. Xo'sh, ko'p rahmat. Hamda shu oxirida albatta siz shu so'zladingiz shu kongressdan oldida. Keyiningizda shu kongress binosi bor hamda. Hamda shu ham Amerikada, ham Yevropada, hatto Turkiyada ham bo'lishi mumkin, ancha-muncha qo'lqimiz kiryapti. Shunda qansizlar bor hamda, millatning ichidan chiqqan manqurtlar. Numussizlarcha berib kelib, yana biroz uya beri chimildaydigan ish yo'q. Odamning qusqusini keladigan shaklda ijtimoiy fikr vositasida uyada berib yegan hech kimni anlatadigan. Yani o'zining qo'sqining to'yg'ini silab beqib bildigan insonlar bo'lishi mumkin hamda. Bo'lmasa u qadar badbashir hamda. Bu ijtimoiy fikr vositalarida mushunda bir ishlar bo'layotgan, mushunda yo'qolish oldida turayotgan bir millatninki oshunda bir har qanday narsani xalqqa vaqtida bilib tura oladigan, vatanninki qaysi kunni ko'rayotganligini bilib tura oladigan bir dunyoda yashab turib, shu yerning fuqaroligini ep turib, yana numussizlarcha bu ishni qila oladigan insonlar nima uchun mayli Amerikada bo'lsin, yana shu Uyg'urlarning ichida beshini ko'tarib yashay oladi sizga? Siz nihoyatda hasratlanib gapirsiz hamda. Amerikadagi jamoatning orasida qanday yashay oladi va dunyoning boshqa yerlaridagi insonlarning orasida bu maxluqlar shu Xitoy bilan bir, ya'ni Xitoy nejislar bilan birga yashamay, ya'ni shu Uyg'urlarning faoliyatida u yerda numussizlarcha, ya'ni hijib yashashi mumkin hamda. Siz qanaqa qaraysiz shu masalalarga? Şu hamda bu yerda nihoyatda bir ichinishli bir vaziyat. Bu insonlarning albatta o'zlarininki necha yildan beri aloqa qilinmagan, bir kuchur olinmagan, hayotda bo'lib bo'lmaganligi haqida hech qanday bir ma'lumot olinmagan qarindoshlari, birodarlari, ota-onalari bular bilan aloqa quraman, bularni bir ko'raman degan albatta hamma odamninki bir nimasi bo'ladi. Bir istagi bo'ladi. Buni nima qilsak bo'lmaydi. Albatta ular biz albatta istash albatta bo'ladi. Lekin hozirgi sharoitda masalan hatto meningki ochig'im keldigini bo'lsa, ben nihoyatda bir ig'ir bir ahvol ostida, belki bir ota-onasi bir sakratga tushib qolgan ahvol ostida, yo bir nima ostida bu ishlarga aralashmay yurganlar jiq, ya'ni ulardan berib o'zininki benimizini ko'rsa, umi bir taraf ama u yerdan qaytib kelib
Anın dikinse manda bu ketipti, anda bu ketipti, manda terakki bu ketipti. İnsanlar manda yaşap ketipti, yaşab etipti. Hatta ki vay ketkenimge pişman kılıp kaldım. O Şinjan degan manda bu ketipti degan bu nimeler insan değil. Bek nimege saladı. Amde oylap bakыңlar milletke biz bu milletke bir milletke ırkı kırgınçılık yürgüzülayotgan bir millet biz. Şu yerdelik jiganda oturup şununla üzem hayran kılıp talağı çıkıp elbette taza yakşımı sözleyemeye kaldım hayacanlanıp bir yerde. Çünkü bir yerde ben xuddi bu Uygurlar başka bir millet hakkında sözleyotgandek Allah sözleyotidu. Uygurlar şunda buluyotidu, onda buluyotidu, onda buluyotidu. Ben şu Uygur'nunki bir ferdi. Şu Uygur'nun dim bo'lgan men o'zim Uyg'ur degan nurg'unlagan insonlar da bir u yerdagi xalqiga, u yerdagi zulmga uchrayotgan xalqiga bizga bir hisdoshlik bir nima bo'lishi kerak. Hammasi shularning hammasi mushularninki ota-onalari, mushularning urug' tuqqanlari, mushularninki bir qavmi, millati. Bundaqmi bir o'zining millatiga bundaqmi bir vafasız, bundak bu alaksız bir millet bulamdı. Bu neme beni pek oylandırdı ve tehi hazır hem de Xitay muşu bir naite bir taktikti Xitay tarafından nima qilgan. Bir yerde ularga hazır mesela bazı Xitay rahberlerininki sohbetlerini anladım. Mesela ökünmü bir Xitay'ninki bir nemesi maslahatchisi, hükümetin maslahatchisi bir nima bilan suhbat qilibdi. Shu suhbatni anlasam, u nima muxbir undan so'rayotdi undan. Mushundaq sizlar Uyg'urlarga shundaq qildinglar, bundaq qildinglar, bunda tutib nima qilishning hojati bormidi? 1 million, ular 1 million deydi-ku hamdi. 1 millionlagan Uyg'urni shunda jazolarga solashdanki nimasi bormidi? Bir zaruriyeti bağımlıktı şunun ki. Bika bunda buldumlar. Dese o da atıdı. Belki biz onu başkanımıza kılan bulsak bulattıken benim oyumca. O diyen gep bana bu şu. Biraz bir kısım Uygurlarga hak hukuk verirdi. Ularını sırtkı çıkarırdı. Bazılarga vatanga kelinglar, ko'ringlar deydi. Tuqqanlaringlarni ular boradi. Borgandiki uni dikinsa ularni bu yerda bu bika qo'ymaydi ular. Men masalan men bilaman. Menga deb keldi. Ya borgan chaqda bu nurg'un u yerdan borganlarni bir şeyni sirtdan borganlarni akirib so'rab mani tonamsa, ani tonamsa deb oldiga rasmlarni qo'yib mayada borkan sango degandek gaplarni qilgan gap. Bular u qo'rqib u yerga borganlar cesaretlenip kemmeydiken bir yaman yeri. Üyegi biri tihimi korkup geldiken de bir kilip mavi toy töküngi barıdı elbette. Yani bayram sayramlığı barıdı. Faaliyetten kaçıdı. Faaliyetçilerden kaçıdı. Xitay'ınki yani bir hazırki siyaseti bu sırtı faaliyet edip veriyorken naite az sırt faaliyet edip veriyorken Uygurlar'ın ikisani. Şu Uygurlar'ı hazır yetim kaldırış için naiti çok bir hareket var. Kelgeller hatta başkalarga vay arlaşsanlar, vatangi bağsanlar, anda nima qildik, ondan sonra tazaydik, resimga chiqib qolsan ki, resimga chiqib qolmanglar deb manda tavsiyalarda bo'layotgan insonlar bor. Bulardan nafratlanishimiz kerak. Bular mana Xitoyninki vazifalantirgan odamlar. U yerda bular chiqib ketgan chog'da balki bularga vazifa beradi. Deydi ki sen bağın çağda andak kıl, manda hareket kıl, anda hareket kıl. Yani bir kilişin gibi yol koyumuz, yani kilise, yani tukallarını körürsen dese mandak bir oyunlarga çıkıp gidiyorgan insanlarımız buluş mümkün. Ben hemmesini o oyunu düşündüm de oynamayım. Hemme verip kelgen insanlarını oynamayım. Bazılar belki naiti bir ihtiyaçlar, naiti bir mecburiyet nemesinden verip kalkan buluş mümkün. Ama umumen etkan çağda bir yere verip hazır şaraitte verip geliş naiti bir
bizning davoyimizga ziyonliq. Men o'kinimi dedim bir nimada bu yerda bir gruppa hamda ular bizniki o'sha yerdagi Yahudiy jamoatidan bir gruppa Washingtondagi. Bular İsrail emas, bu yerdagi Yahudilar. Muşular 4 yıl avval bir namoyish boshlagan. Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi bo'lyapti. Uyg'ur irqiy qirg'inchiligini Xitoy to'xta degan shior bilan bir namoyish boshlagan bo'ldi. Bu namoyish 4 yildan beri davomlashyapti. Her ayninki 4. payshanba kuni Washingtondagi Xitoy bosh elchixonasi oldida bular namoyish qildi. Hozirgacha davom qilyapti. Hozirmi ashta? Ben tekrar o'tgan o'sha 28-isla bularniki 8-oyning 28-i namoyishga bordim. Facebook'imga chiqarib qo'ydim shu namoyishga. To'xtamadi. Qor bo'lamdi, yomg'ir bo'lamdi, bo'ron bo'lamdi, chaqin bo'lamdi. Bular yozda shu o'tdek issiq bo'lamdi. Hech qachon u namoyishini tashlamadi. Mana bu shunda iroda bizning xalqimizda bo'lsa, bizning xalqimiz o'z bizning millatdan bo'lgan manqurtlar hamda ashlarning qilayotgan qiliqqa qarab, asli ularda zarracha vijdon bo'lsa, dengizga etib o'zini va dunyodan xo'shlashtirish kerak-da aslida. Zarracha. Bu yolg'iz maqsad emas. Mushu bütün bizning tashkilotlarimiz mushular qilgan ishni qilamidi hozir. Mushular 10 kişi bo'lsa bor shu yerda har ayninki 4. payshanba kuni 10 kişi bo'lsa bor, 6 kişi bo'lsa bor, 8 kişi bo'lsa bor, şu arni shu yerda ko'tarib turdi. Mushundaq bir matonat bo'lsa, mushundaq bir g'ayrat bo'lsa, mushundaq bir iymon bo'lsa, bir o'zimizning davosiga biz nurg'un g'albalarni qo'lga keltiramiz. Mesela kiçikkina bir hareket qildi Uyg'urlar. Şu baştaki 2018, 2019, 20. yilları bütün dünyadaki Uyg'urlar bir daraja qo'zg'alganti. Mush qo'zg'alish natijasida nurg'unlagan g'albalar qo'lga keltirdi. Qonunlar o'tkazdi. Parlamentlarni boshqa davlatlarning parlamentlarini bu irqiy qirg'inchilik deb qabul qildi. Birlashgan Davlatlar Tashkilotining nurg'un olğulu qo'zg'adi. Mushundaq bir kichikkina bir harakat bilan shunchalik bo'lgan. Yana biz Uyg'urlar dast oyoqda turib, o'zimizni bir silkib etib, biz bunda qirg'inchilikka uchrayapmiz. Biz jiddiy ishlamasak, bu kecha kunduz bir tirishmasak, bir necha vaqtdan keyin Alloh qo'rusin yo'q bo'lib ketishimiz mumkin bu dunyodan. Xitoy shu nimasida g'alaba qilib me'yapti siyosatida. Siyasetini, irqiy qirg'inchilik siyosatini bir-birlab amaliyleştiriyordu. İnsanlarımızı o lagerden çıkargan olsa, o mecburi emgekke Xitayning ichkiri bölgelerindeki fabrikalarga yollab 100 minglarcha insanımız bu yerda mushuning o'zi qirg'inchilikninki bir parçası. Çünkü ular bu yerda o'z bilan aloqa qurolmaydi, oilasi bilan aloqa qurolmaydi, oila qurolmaydi, o'zining so'zini so'zlayolmaydi, erkin emas. Üstü ochiq bir turma shaklida bu yerda yashayotdi. Bularmi bir qirg'inchilik, shuningga bu qirg'inchilikning bir parchasi. Bu shundaq nimaga uchrayapmiz. Hamda biz bir necha yillik biz hozirni o'ylamaylik. Boshqa kelgusini o'ylaylik. Bir qancha yil oldimizga qaraylik. Biz 2035'te nima bo'lamiz? 2045'te nima bo'lamiz? Albatta Uyg'ur millati, men Uyg'ur millatiga, Uyg'ur millatining aytib bir sog'lom asosi bo'lgan, kuchli bir madaniyati bo'lgan, necha ming yillardan beri yashab kelgan bir millat. Bundaqning bilan balki osonlik yo'qolib ketmaydi, ammo nurg'un jihatda biz zarbaga uchraymiz. Madaniy jihatdan, kimlik jihatdan, milliy kimlik jihatdan, shu balki ichki ixtiloflarga cho'kib ketishimiz mumkin. Shuningga bu yerda hamma bizniki bizni tinchlayotgan butun anglovchilar xalqimizdan
özümüzde bir silkib etib milletimizningki kelgüsüge köngül bölüşini emmeylendik. Bir kişilik hassi qo'shishini o'sha milleti uchun, milletinin qutulushi uchun bir kişilik hassi qo'shishini ben so'rayman har bütün Köp rahmet, köp rahmet. Hürmetlik Ömer Khan efendim nayeti kıymetlik söz kıldınız. Allah razı olsun. Vaktinizi çıkarıp katılış belgelediğiniz için inşallah. Köp rahmet. Allah razı olsun. İnşallah pat fırsatda kabul kılınıp resmi kanun ayınlışı ümit kılınız. İnşallah. Hazır yani bir nime dep koyayım ben bu Amerika'da bu kanunla emez hazır. Amerika Devlet Meclisi hazır Uygurlarga bevosita münasebetlik sunulgan 7 kanun layihasi var. Ha, 7 kanun. 7 kanun. Uygurlarga vasıtalı kaldı münasebetlik boğan 12 kanun var. Kanun layihasi var. Maşallah resmi. Ha. Yani bu Uygur mecburi emgek kanunu kabul kılınıp boğan bunun sırtıdaki şuna mı? Ya o kanun kabul kılınıp oldu. Bu kanunla hazır Amerika Devlet Meclisi'ne sunulgan, yeniden sunulgan kanunlar. Mana Michel biz bunların hemmisini kiç gündüz koğulap yürümez. Şu kongresmenler böyle görüşüp bana şu Amerika Devlet Meclisi'ne sunulgan kanun 19 kanunlar ise şu bunun içinde elbette bu Uygur siyasi kanunu bana 19 kanun layihasi var. Bununki 7'si Uygurlarla bevosita münasebetlik. Kalan 12'si vasıtalı kaldı Uygurlarla münasebetlik. Bu Uygurlar meselesi Amerika Devlet Meclisi'ne Allah buyursa naiti güçlük bir kollaş demesiga ega. Bayam qarindoshimizningki suoliga bundaroq javob berdik, lekin Uygur meselesi kelgan chog'da bizga yordam qilammi shu chog'da deganimiga balki u chog'da Amerikaning manfaatimi shuni taqozo qilishi mumkin. Yani birisi ben shuni bir oxirida bu muhim masala. Biz voy Amerika bizni qutqizdi, Amerika bizga undaq Amerikaga berilib ketmaymiz. Amerika'nın elbette bizge hissaçlık bildirdi, nima qiladi. Biz mushu mangsak, ularni qoyil qilsak, albatta bir nimalarni qilg'izolaymiz Amerika. Bu dünyada isbotlangan nima. Amerika siyosatchilarini biz qoyil qila olsak, Amerika siyosatchilarini mushu Sharqi Turkistonga, Uyg'urlarga yordam qilish, Amerikaning bu manfaatiga, milliy bexatarlik manfaatiga, milliy manfaatiga uygun keldi deb shuni qoyil qila olsak, balki u chog'da texmi uchuq bizga yordam berishi mumkin va biz bu shuni tirishyapmiz, chunki her millatninki biz undan o'ylab qolmaylik, her millatning o'zining milliy manfaati bor. Milliy manfaati qaysining uygun kelsa, benim boyam degan gaplarning hammasi shuning asosida. Milliy manfaatiga uygun kelsa bizga yordam qiladi. Uygun kelmeydi çağda, kelmeydi. Uygun keltiriş siyasetçilerinin davanı ilip veriyorken insanların aşında insanlarımız bostu keşke. Aşında insanların ki kabiliyeti karıştı. Amerika devletlerini şu Uygur meselesini ulanın ki menfaatlerine Xitay karşı etmesine ulanın menfaatleri uygun işgalliğini aşıdan pay kullansa texmi çapsarak özümüzdeki maksatı erişelaymiz. Burun nurgun hitim Erkin Ekrem bizninki stratejist Erkin Ekrem deb o'tgan aqlliq bo'lishimiz kerak, aql bilan imalaymiz deb. Şu aqlliq bo'lishimiz kerak, aqlliq insonlar chiqishi kerak, tashkilotlar bir-biri bilan hamkorlashib ishlash kerak. Bir davomizning bir bo'lganligini albatta shu demokratlar bilan cumhuriyetçiler birleşip bu şunda kanunlarını çıkara alırsa Uygurlar mı birbiri bilan birleşip özünün milletini erkinlik çıkarış için bir hareket kılalaydı. Bu şunu biz bu yerden bir ilham etmemiz gerek. Rahmet. Doğru dersin. İnşallah hakikaten suyunduk bu kanunların ki nöbette sunulgan kanunların ki bunçilik köp işkerlikini
dediniz. Hakikaten muşunun tirişçilik gösterken beş baştan tatip muş hizmetler üçün güç çıkargan barlık mayli milletimiz içinden bolsun mayli bu parlament azaları bolsun. Rahmet eytimiz elbette. Pat arda ulanın ro'yobga chiqishini umid qilamiz. Köpten köp rahmet, kıymetli vaktinizi çıkarıp. İnşallah aldığımızdaki kunlarda yana başka programlarda yüz görüşemiz inşallah. Rahmet sizge. Biz görüşemiz. Ma bir bunu ya keyin nima qilaylik buni ya. Ma o nima programda berilmasa men bir gap batdi deb qo'yaylik. Agarda muhim bir gap bo'lsa mayli desangiz. Muhim bir gap bo'lsa ama bizning mandaq bir nima bor. Hozir bayamqa qarindishimizning gapiga munosabatlik deyapman. Belki ma gapim bilan bu toza uyg'un tushmasligi mumkin. Yani bir yerde bu şu insanlarını qayil qilish nimasi muhim rol o'ynaydi demoqchiman. Bu şu Uyg'ur bir nima xotiramni deb beray, şu Uyg'ur kishilar nima majburiy emgakini cheklash qonunini qabul qilinish jarayonida ko'p kongreda jiq mangduq hamdi. Bütün kongresmenlarning ishg'ollarini ziyorat qilamiz. Onun ikinci şu her gün malumat verimiz. Hatta şu e-mail sistemi kurup her hafta update kılımız malumatlarını. Mahattıman double mahattıman double. Şundan kılıp Amerika Kongresi de nurgun faaliyetle ilk Şu faaliyetler jarayonida şu kanunun kabul kılınmaslığı için Xitay hükümeti naiti çok gayret gösterdi bir yerde. Tırışçılık gösterdi. Şirketler özününki lobi şirketleri varken lobicilik kıldı. Naiti milyonluk lobi demeleri lobicilik kıldı. Milyonluk şirketler mesela değil şu Amerika'nınki Apple şirketi olsun, Coca-Cola olsun, şundan şirketler Adidas olsun, bundan şirketler bizge ziyankeşlikle uçurayımız bizde. Bu kanunla kabul kılınmaslığı için çok faaliyet etmedi kongrede. Bir kongresmenin ki nimesi kirgen çağda biz, o kongresmen bizge dedi. Hazır çıkıp ketkenlerini köyde olabilir. Karsak böyle son planı köteygen birileri çıkıp ketken. Ne bilsek mala başlayalım kirgen kanunla kabul kılmagan deb kiripti. O gülam palaq şişirdi sizde bir taraftan. Palaq şişirdi. Onu yok qilish üçün. Ya şu deb endi bu kanun qanday ketsin deydi men manınga ma'qullayman ma kanunni. Kanunni qo'llayman. Çünkü hakikaten Uyg'urlar mındaq zulmga, mındaq irqiy qirg'inchilikka uchrayotidi. Buni men ishondim deb. Hem de bu kanunla kabul kılış bilen belki meninki saylam rayonumda bir neçe bin adam işsiz kılışı mümkün dedi çok. Ama muşunumga karamay ben ma kanunla kabul kollavatım ben dedi. Demek ki insanlık yok bu ketmegen gel. İnsanlık var. İnsanlık muşunda insanlığın var. Vakti gelgen çağda işlime karamay başka insanlar başında zulüm uçuravatı dep aşağı bütün koldan kelgen kollaşını otura koyduğun insanlar var. Yani bir adam nihayet bir çok sermayedar kapitalist adam. Bu Los Angeles'ta turdu. Bu şu Walmart dep ne var? Çoğun magazin var. Xitay'dan ondaki satılgan. Şununki Walmart'ınki şu uy zapçasları furniture deyimiz var bizde. Orunduk, üstel, safa. Muşularını temin kıldığın adamca. Şu Uygurlar karatkan ırkı kırgınçılık yürgüzdüğü Xitay'da Walmart bile boğan kontratını bekar kılgan. Kontratta
bizga ko'rsatdi o'zi. Biz shu Los Anjelesga berib ko'rishgandik. Bir kontraktda tatgan ziyoni 16 milyon dollar. O'ylab 16 milyon dollarni ziyon tatib turib, men bu shundoq bir irqiy qirg'inchilik yurgizayotgan o'shunda bir hukumat bilan men savdo qilmayman, savdomni to'xtataman deb mashinchilik ziyonga uchradim. Ammo shuni qildi. Bizning insonlarimiz shuni deydigan narsaga chidamay aytyotidi-ku endi. Selishtirma. Endi buni boshqa tijoratimni boshqalar bilan qil, boshqa yer bilan qil. Biz hozir Xitoyning mollarini kirgazma deb Amerikada qonun qabul qildi. Shu qonun ijro qilinyapti. Bizning vatanda bu majburiy emgak bilan bulg'angan degan nimani olgan butun mollar tamojdada to'xtatilib, Amerikaga kirgizilmay, shu yerda to'xtatyapti. Amerikaga kirgizolmayapti uni. Shuni import qilgan insonlar. Ammo bizning o'zimizning xalqi ashada molni akilib setib, shuningdan pul tepib beryapti. Shu molni yana Xitoy bilan bu Turkiyada mavjud bo'lsa. Texnicha shu Xitoyga mol selib, Xitoydan mol akilib, shundoq beryapmiz. Buni ham de nima desak bo'ldi. Amerika shu bir necha ay avval, buni bir necha ay avvalga hisobladi bilma. Shu chog'da 5 milyard dollardan oshiq shu bizning vatandan chiqarilgan molni Amerika tomonidan to'xtatib qo'ydi, kirgazmadi. Chunki majburiy emgak nimasi bilan munosabatli. Uyg'ur majburiy emgak bilan munosabatli. Chunki mollarni kirgazgan chog'da bu mollarni o'sha import qilgan shirkatlar bu molninki Uyg'ur majburiy emgaki bilan munosabati yo'q deb uni isbotlash kerak. Isbotlayamasa, shuning ichida to'xtatildi, Amerikaga kirgizilmaydi. Bu shunday kirgazdi. 6,000 konteyner to'xtatildi. Shu nima sababdan. Ammo bizningki xalqimiz texcha o nimaning farqida emas. Bularning hammasi aman bir kun hisobi so'rildi bularning ya. Ham tarixga sharmandalarcha yozildi hamda shunday kunni ko'rayotganda boshqalarning qanday qilayotganligi ajoyib selishtirma bu hamda. Ama o'z millatiga qilayotgan bu yuzsizliklar hammasining hisobi elindan kunlar keladi. Ko'p rahmat olsa nihoyatda qimmatli ma'lumot berdingiz. Alloh razı bo'lsin. Rahmat, sizga rahmat, ko'p rahmat. Alloh razı bo'lsin. O'shada oxirlashtiraylik olsa. Qadrli ko'ruvchilarimiz, shunday qilib bugungi sonimizni o'shada oxirlashtiraylik. Haqiqatan tafsiliy holatda to'xtaldik bu masalani va boshqa masalalarga to'xtalgan bo'ldik. Xayrlik natijalar bilan oxirlashishini umid qilamiz. Millatimiz, vatanimizning manfaati uchun yaxshi ishlarning ro'yobga chiqishini umid qilamiz. Alloh umr bersa yana bir qatimliq suhbatda ko'rishguncha omon bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh.